2, 3 ketdi. Ketdi. Somsa. 1x. 1, 2, 3. Bo'ldi, ket. Chiroyli, chiroyli yer tashlaylik. Ketdi. Nima qilyapsiz? Chiroyli qilib terish kerakmi? Bu yopishmaydimi somsa qozonga? Bo'ldi, qilaavering endi. To'xta, narigi dishimni olib keling. Nimani? Chakdani bir. Bitta ochganingizni pishgan bo'ladi. Yo'q, bo'ldi, qo'ygan joylarini ham qo'yamiz. Ketdi. Bo'ldi, anaqa baliq qo'yib olaylik unda. Yo, birinchi somsani qo'yib, keyin baliq qo'yib qilamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Ochamiz unda. Keling. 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 Sizni shuncha odam tanirganmi yani? Именно mana shu tutun chiqqan joyda turing, ko'zingiz achishsin, yig'lang. Oralarda aralashib qoling. Oxirida ovqat berayotganingizda ketib qolsam ham mayli Bo'ladi, aka. ya, joningiz sog'. Hali endi ovqat berayotganda Hali boy aytdimi, eshak yetaklab o'tadigan odamni kadrda ko'rinish kerak. Ko'rinish kerak-da, to'ppa to'g'ri. Biz harakat qilyapmiz-da. Akamga o'xshab. Somsani Bering, shuni qo'lingizdagi berib turing unda. To'g'rilang. Men hozir yelpiyman-da, buni narsa olib ketyapman. Ya, yelpishakimiz. Hozir balig'i kadrgacha normallik. Turibdi bu odam. Beshtasiz ham bo'ladi. Boshqa Elshod Birda zo'r, qulay. Ikki yoqmadi bori menga. 2x. Nega? Bilmadim, вообще mana Bu yerda olov Cho'g' bo'lsa, unaqa zo'r sirasi yonmaydi yonadi. lekin. Bo'ldi. Bitta qo'yib bering. Anaqa voy jiyan. Voy, ochkini voy otilmaysan. Ibrohim, Isonov so'ra, ani boya sen bor edi. Ya bo'ldi, mana unisini yoqib qo'yamiz. Hozir tagdan bir marta qo'yamiz, cho'g'. Ustiga cho'g' qo'yaman. Keyin balig'ini yoniga qo'yamiz.